Kelajakda eng talabgir bo'ladigan 17 ta kasb. Demak, 100% IT mutaxassisligiga o'qishing kerak. Iqtisodiyotni o'rgan. Albatta, advokatlar doim kerak bo'ladi. Menimcha blogerlik umuman yo'qolmaydi. Salom do'stlar. Expert Mediaga xush kelibsiz. Bugun biz kelajakda talabgir bo'ladigan kasblar haqida gaplashamiz. Men kelgusi 10-15 yil ichida dolzar bo'lib qoladigan kasblar ro'yxatini tuzish uchun AQSh Federal Mehnat Statistikasi byurosi reytingini, Biznes yaratish insiderlari reytingi va boshqa yana bir qancha saytlar statistikasini o'rganib chiqdim. Yildan yilga talab ortib borayotgan mutaxassislarni bugun birgalikda aniqlaymiz. Bunday mutaxassislar Rossiyada, AQShda qancha oylik oladi? Keling, talab qanchalik tez o'sib borayotganini va kelajakda eng kerakli mutaxassislardan biri bo'lish uchun qanday ma'lumotga ega bo'lishingiz kerakligini bilib olamiz. Bu videoni albatta oxirigacha ko'ring, chunki so'ngida eng talabgir kasblar qaysi bo'lishini va shuningdek, 10 yildan keyin ishsiz qolishni istamasangiz, qaysi sohani tanlamasligingiz kerakligini aytaman. AQSh Federal Mehnat Statistikasi byurosi ma'lumotlariga ko'ra, qaysi kasblar tez orada butunlay yo'q bo'lib ketishini so'zlab beraman. Ushbu video hozirda kasb tanlashga qaror qilganlar va doimo o'zgarib turadigan bu dunyoda men qanday qilib hammaga kerakli bo'lishim mumkin deb o'ylayotganlar uchun foydali bo'ladi. Shunday ekan, albatta oxirigacha tomosha qiling. Xullas, boshladik. Ushbu reytingni tuzishda kasblar, ularga bo'lgan talab foizlarda qancha ortishiga qarab saralangan. Ya'ni 2020 yilga nisbatan 2030 yilda qancha bo'sh ish o'rinlari bo'ladi. Biz 17-chi, 16-chi, 15-chi raqamlar ostida gaplashadigan dastlabki 3 ta kasb bu hali unchalik rivojlanmagan kasblar, ammo kelajakda talabga ega bo'lishi aniq. Endi gap bu mutaxassislarga bo'lgan talab qanchalik oshib borishi haqida. 17-chi raqam. Bu kiber huquqshunos. Kiber advokat internetdagi huquqiy masalalar bilan shug'ullanadigan advokat. Ya'ni bu ma'lumotlar kimga tegishli? Men videolarimda shu odamning ismini ishlatsam bo'ladimi? Kimnidir rasmini muqovaga joylashtira olamanmi? Har qanday kontentni joylashtirishda qanday qonunlarga amal qilishim kerak? Kiber advokatlar mana shunday masalalarni hal qilishadi. Tabiiyki, ta'lim nuqtai nazaridan bu huquqshunoslikdir. Ko'pgina AQSh universitetlarida to'g'ridan-to'g'ri onlayn o'qish orqali bu kasbni egallash mumkin. 16-chi raqam. Shaxsiy tibbiy rejalar menejeri. Gap shundaki, tobora ko'proq odamlar kasallikni xabdorilar bilan davolashni kutishning hojati yo'q degan xulosaga kelishmoqda. Siz darhol o'z turmush tarzingizni kasalliklarning oldini oladigan tarzda o'zgartirishingiz kerak. Ya'ni qandaydir dori-darmonlarni qabul qilishdan tashqari, ba'zida kerakli vitaminlar ichiladi, parhezga rioya qilinadi, sport bilan shug'ullaniladi. Bu kasb egalari aynan mana shularning barchasini siz uchun rejalashtirib berishadi. So'nggi paytlarda juda yoqayotgan holat. Deylik, bosh og'rig'i uchun menga shunchaki dori buyurishi kerak bo'lgan shifokor tanamning turli ko'rsatkichlarini ko'rib chiqa boshlaydi. Iltimos, haftasiga kamida 3 soat siz falon sport bilan shug'ullanasiz, falon vitaminni qabul qilasiz, deydi u. Bu juda ajoyib. 15-chi raqam. Kompaniyalarning iqlim masalalari bo'yicha mutaxassisi. Bu kompaniya ichida faoliyati uchun qancha tabiiy resurslarni aniq iste'mol qilishini o'rganadigan mutaxassis. Shuningdek, u kompaniya yaratishi mumkin bo'lgan iqlim tahdidini tahlil qiladi. Misol uchun, Google 2020 yilda kelgusi 5 yil ichida ushbu sohada 20 ming mutaxassisni yollashini, 2021 yilda PricewaterhouseCoopers esa 100 ming ish o'rni yaratishini e'lon qilgan. Aynan shu mutaxassislar kompaniyaning atrof muhitiga ta'sirini tahlil qiladi. Shu o'rinda yana bir antiqa kasb. Ijodkorning shaxsiy iqtisodchisi. 2020 yilda Silikon vodiysidagi kompaniyalar ijodkorlik iqtisodiyotiga jiddiy e'tibor qarata boshladilar. Ijodkorlik iqtisodiyoti bu bloger va fikr yetakchilarini o'rab turgan barcha narsa. O'tgan yilning o'zida kreativ iqtisodiyot startaplariga 2 milliard dollardan ortiq sarmoya kiritilgan. Nihoyat, ta'sischilar va tadbirkorlar ijodkorlarga banklar kerakligini anglab yetdilar. Ijodkorlarning daromadi va ularning soliqlarini hisoblab boradigan o'z hisobchilari bo'lishi muhim. Umuman olganda, inson biznes asosiga aylangach, bu butun iqtisodiyot demakdir. Inson o'ziga yoqqan va
ko'zi yetgan ish bilan shug'ullanganda o'zini ham, oilasini ham ta'minlay oladi. 14-chi raqam. Data jurnalist. Data jurnalist bu katta hajmdagi ma'lumotlar bilan ishlaydigan va uni oddiy odam uchun tushunarli narsaga aylantiradigan jurnalistdir. Ya'ni masalan, nima sodir bo'layotganini ko'rsatadigan chiroyli ma'lumotlar taxtachasi yoki hamma uchun tushunarli bo'lgan grafik. Ma'lumotlar bilan ishlash va hisobotlarni taqdim etish kerak bo'lgan joyda bunday jurnalistlarga talab yuqori. Ommaviy axborot vositalari, davlat idoralari, banklar, tahliliy kompaniyalar shular jumlasidan. Statistikaga qaraganda, data jurnalistikaga talab yiliga 10% ga o'sib bormoqda. Rossiyada bunday jurnalistlar oyiga o'rtacha 40-70 ming rubl, AQShda esa yiliga 58 ming dollar olishadi. Aytgancha, maoshlarni biz eshitishga o'rganganimizdek e'lon qilyapmiz. Rossiyada oylik ish haqini, Qo'shma Shtatlarda esa yillik ish haqini aytish odat tusiga aylangan. Jurnalistlar mehnat uchun Excel, jadvallar, ma'lumotlarni vizualizatsiya qilish programmalari bilan ishlay olishlari kerak. Aytgancha, Google'da data jurnalistika deb ataladigan mutlaqo bepul kurs mavjud. 13-chi raqam. QA muhandisi. Ba'zan biz ularni sinovchilar deb ataymiz. Bunday mutaxassis nima vazifani bajaradi? Ushbu mutaxassis biron bir saytga kiradi va o'zini odatiy foydalanuvchi deb tasavvur qiladi. Ular sayrni boshlaydilar va u qanday ishlashini kuzatishadi. Shunga ko'ra, agar biron nuqtada ssilka ishlamasa yoki kutilmagan narsa sodir bo'lsa, u xato hisobotini yaratadi va uni ishlab chiqish bo'limiga taqdim etadi. Rivojlanish bo'limi o'z navbatida bu xatoni tuzatishga kirishadi. 2030 yilga borib, 2020 yilga nisbatan ushbu mutaxassislarga talab 22% ga oshishi kutilmoqda. Hozirda butun dunyoda 2 millionga yaqin vakansiya mavjud. Tabiiyki, ish haqi mutaxassis darajasiga qarab farq qiladi. AQShda yiliga 110 ming dollar, Rossiyada endi boshlaganlar oyiga 35 ming rubl oladi. O'rta darajadagi mutaxassislar oyiga taxminan 80 ming rubl ham olishi mumkin. QA muhandisi yoki tester hozirda internetda juda oson o'zlashtirilishi mumkin bo'lgan kasblardan biridir va buning uchun kompyuter texnologiyalari yoki informatika bo'yicha oliy ma'lumotga ega bo'lish shart emas. Bunday kasbni o'zlashtirish oson va bir necha oy ichida ishlashni boshlashingiz mumkin. 12-chi raqam. Bozor tahlilchilari. Bu mutaxassislar bozordagi tendensiyalarni, bozordagi talab qaysi yo'nalishda ekanligini, odamlar qancha to'lashga tayyorligini, ularning hozirgi ehtiyojlarini tushunish uchun bozorni o'rganadilar. Ushbu mutaxassislarga talabning kutilayotgan o'sishi 2030 yilga borib 22% ni tashkil etadi. Hozirda yiliga 750 mingga yaqin bo'sh ish o'rinlari mavjud bo'lsa-da, 2030 yilga kelib yiliga 900 mingga yaqin bo'sh ish o'rinlari ochilishi kutilmoqda. AQShda ularning maoshi yiliga 64 ming dollarni, Rossiyada esa oyiga 80 ming rublni tashkil qiladi. Ishga kirish uchun marketing yoki biznes ma'lumot talab qilinadi. 11-chi raqam. Oshpazlar. Bu kasbga talab 10 yil ichida 26% ga oshadi. Har yili birgina Amerikada oshpazlar uchun 430 ming bo'sh ish o'rinlari ochiladi. Bu nafaqat oshpaz, balki oshxonada ishlaydigan xodimlar ham kerakligini anglatadi. Misol uchun, pishirish uchun ingredientlarni kesuvchi oshpaz yordamchisi. Ayni paytda bu sohada yiliga 2 million ish o'rni yaratiladi. Darajasiga qarab, Rossiyada ish haqi oyiga 30 dan 60 ming rublgacha, AQShda esa yiliga taxminan 28 ming dollarga yetadi. Qo'shma Shtatlarda bir necha oydan toki bir necha yilgacha davom etadigan maxsus oshpazlik kurslari mavjud. Maxsus oshpazlik maktablari ham bor. Ammo ko'pincha oshpazga yordamchi bo'lib ishga kirish uchun hujjat talab qilinmaydi. 10-chi raqam. Kiber xavfsizlik bo'yicha mutaxassis. Kiber xavfsizlik bo'yicha mutaxassis kompaniya veb-sayti va tizimlarining kodini tahlil qiladi hamda zaifliklarni oldini oladi. Shunda hech kim tizimga kirib jarayonga aralasha olmaydi. Bu borada maxsus sayt mavjud va u yerda siz kompaniya sifatida o'z saytingizni yoki platformangizni yuklashingiz hamda zaifliklarni topish bo'yicha g'oyalar so'rashingiz mumkin. Shuningdek, bu teskari yo'nalishda ham ishlaydi. Mutaxassislar ko'plab kompaniyalarga xat yozib, veb-saytlarda xatolar borligini, ma'lum miqdordagi summa evaziga buni ko'rsatib berishlari mumkinligini taklif qilishadi.
Rossiyada kiber xavfsizlik bo'yicha mutaxassislar oyiga 60 000, 120 000 rubl maosh olsa, AQShda maosh yiliga 102 000 dollarni tashkil qiladi. Ushbu mutaxassislik bo'yicha ishlash uchun sizga maxsus ma'lumot kerak. Odatda kiber xavfsizlik bo'yicha mutaxassislar kompyuter yo'nalishi bitiruvchilari hisoblanadi. Bunday mutaxassislarga talab 2020 yilga nisbatan 2030 yilda 33%ga oshishi kutilmoqda. 9-chi raqam. Enagalar. 2030 yilga borib bu kasbga talab 34%ga oshadi. Ular qariyalarga g'amxo'rlik qilishadi. Ko'pincha xospislar yoki qariyalar uylarida ishlashadi. Tushunishingiz uchun, Amerika Qo'shma Shtatlarida qariyalar uylari haqiqatan ham juda keng tarqalgan, lekin ular hech ham arzon emas. Birgina hududda 3 talab qariyalar uyini uchratish mumkin. Qariyalar uyida yashash yiliga taxminan 108 ming dollarga aylanadi va bu mablag' nafaqaxo'rlarning o'zlari yoki ularning oilalari tomonidan to'lanadi. Rossiyada ish haqi odatda qanday kelishganingizga bog'liq. O'rtacha oyiga 50-80 ming rubl. Qo'shma Shtatlarda yiliga taxminan 62 ming dollar. Enaga sifatida ishlash uchun siz maxsus kurslarni bitirgan bo'lishingiz kerak. Ya'ni birinchi yordam, dietologiya asoslari va boshqalar kabi. Shu yerda videomizni birinchi qismiga yakun yasaymiz. Ammo ikkinchi qismni o'tkazib yubormang. U yerda yuqoridagi mavzuni davom ettiramiz va avval aytganimdek, kelajakda keraksiz bo'lib qoladigan 7 kasb haqida ham gaplashamiz.